Assalamualaikum. Innovatsiya ma'nolar Jahongir qaniyat bering. Innovatsiya nima o'zi? Innovatsiya shu aholi turmushi, xalqni turmushini yaxshilashga qaratilgan bir yangilik. Ya'ni aholi turmushini yaxshilashga bag'ishlangan bir yangi loyiha. Ya'ni bu iqtisodiyotga ham taqaladi. Bu degani o'sha loyihalarni bajarishda vaqtdan, mablag'dan yutish hamda sifatni oshirish bilan kelib chiqib ishlab chiqilgan qanaqadir yangilik loyiha. Masalan, bo'lishi mumkin. Qishloq xo'jaligimi, qurilishmi, yoki bir odamlarni ijtimoiy sohami, o'sha hamma tomonga taqaladi. Innovatsiya, yangilik, ya'ni. Ha, yangilik, ya'ni innovatsiya. Ha, yangilik. Xo'p, mana juda yengilliklar ko'p dunyoda hozir yengilliklar paydo bo'ladi, lekin hayotga tatbiq etilmaydi. U ham innovatsiya bo'lib qolib ketaveradi, to'g'rimi? Yo'q, endi bu innovatsion g'oyalar bor, innovatsion o'sha loyihalar bor. Yo, innovatsiya nimani so'radim, aka sizdan innovatsiya nimaligini so'radim. Oddiy tilda. Innovatsiya yangilik, qanaqadir yangilik. Xo'p, xo'p, bo'ldi. Qayerda ishlagansiz do'stim? Oldin qurilish bosh boshqarmasi, Jizzax viloyat qurilish bosh boshqarmasida hozir tuman va shahar bo'limida qurilishda qaysi innovatsiyalarni joriy qilgansiz? O'zimiz bo'yicha konsepsiya ishlab chiqqanmiz. Masalan, energiya tejamkor materiallardan yangi uylar barpo etilyapmiz. 22-23 yillarga bu konsepsiya bag'ishlangan. Ya'ni o'sha energiyani tejaydigan hamda energiyani o'zida saqlaydigan materiallar asosida uylar qurilishi rejalashtirilgan. Buni tushuntirib bersam, har xil minerallar, har xil o'sha qurilishda ishlatiladigan shag'al qorishmalarni qo'shgan holatda o'sha materiallar ishlab chiqiladi. Ko'pincha bu bundan ko'pincha qurilishda g'isht, pena blok, gazoblok materiallar ishlab chiqiladi. Do you speak English? Yes, I do. Which level? I have a level. Okay, can you describe me some kind of innovation in your field, please? Please repeat. Can you describe for me some kind of innovation in few words in your field, in the field of construction? Okay. I mean, I would like to know your level of English of reading, writing, or speaking. Or yes, I know writing. I can you describe my mains in innovation technologies? I can see you about in our construction. And new construction materials in construction homes and other things. Okay, thank you. Спасибо. Всё вокруг тижоратлаштириш деганми? Неч хил туру, неч хил механизм бор тижоратлаштириш? Тижоратлаштириш мана шу мен ўзимни тилим билан шу қанақадир лойиҳаларни ёки ўча loyihalarni yoki yangilik ishlab chiqilayotgan narsalarni tijoratga yo'naltirish, ya'ni uni doskonalni ishlash, o'sha hamma har tomonlama o'ylab iqtisodiy tomondan, texnika ekonomik tomondan qancha mexanizmi bor, nechta mexanizmi bor tijoratlashtirishchi? Bo'ldi, startup degani. Startup degani mana shu o'sha biznes startup deyiladi. Yangi loyihalarni aniqlash, o'sha biznesni rivojlantirish bo'yicha loyihalar tanlab olish, o'sha eng oldingi bosqichida startup bosqichida innovatsion o'sha biznes loyihalarni tanlab olish va uni siz aytgandek tizimlashtirishda o'sha startup loyihasi katta muhim tutadida aniqlash. Rahmat. Boshlang'ich bosqichida. Ha, rahmat katta. Shu ketdikingiz. Savol bermiz vaqtim aka. Omad desa bo'ldi. Ana savollar qayta qo'yildi. Nima? Jahongir. Nechta var?
Biz hazır kelimeler davranışsızlığa ticaretleştiriş bu işe geliyor. Şimdi Yunan'da yapıyoruz. Cizah olayatı da bugün yurtunda bantık ticaretleştiriş bu işe işlenir. Dur burgenlis mi? Bunun mavkıyı tam da yetmeye. Bu ne mi oladı bu? Siz bunu işleştiniz ki, o bunu işleştiniz gerek. Sizde doğru da var. Bu va innovatsion texnologiyalar sohasiga o'sha talabalik davrimdan beri qiziqib qolgan. Bu bo'yicha o'zimga yozma ham qilganman-da blogotlarimga. Masalan, bizda juda ham ko'p yoshlar bor, qo'lida ana ideyalar bor. O'shalarni olib chiqib, daskanani ishlab to'g'rilab chiqib, mana shuni tijoratlashtirishga yo'naltirishni yo'llari bo'yicha ham ishlab chiqqanman-da. Bu bo'yicha har xil o'sha siz aytgandek startap anolarni ko'rgazmalarni tashkil qilish orqali aniqlab olsak bo'ladi narsalarni. Jizzax viloyatida juda ko'p o'zgarishlar bor bugunga qadar. Mana provinsiyalarda har zavodlar. Do'stlar, bitta savol. Navoda o'tadigan bo'lsangiz, bir hafta praktika o'ta olasizmi? Birinchi kelib ish ko'rish uchun, qani sizni salohiyatingizni ko'rishimiz uchun. O'ta olsam kerak. Lekin hozirgi ishlayotgan o'rnimda ham juda ko'p topshiriqlar, arablar bor. Uzil kesil hal qilib yuborish kerak-da hamma tomonni. Ha, bo'ldi. Rahmat. Xo'p, tushundim, rahmat. Keng. Rahmat. Sizni tanishtirish kerak. Sizlar savol uchun kutishamiz. Assalomu alaykum, Ijod aka. Assalomu. Siz hammi endi o'tasizmi? Yo'q, kim chaqirdi keyin? Yo'q, xatli shoqman. Так, bilmayman keyingisi kim? Bobojonov Jahongir. Bobojonov Jahongir. Bobojonov Jahongir, bo'ldi o'z. Bobojonov Jahongir. Salom berganman. Bo'lmaydi. Nima? Bobojonov Jahongirga keldi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Jahongir, yaxshimisiz? Yaxshi, chachalaysiz. Yaxshimisizlar deb salomlashmoqdaman. Ha, ko'rishyapsiz. Bizda pirvochi bo'ldi, Jizzax tilidan Toshkentga pirvochi. Siz mana bu nimangiz kasbingiz bo'yicha o'zingiz nima mutaxassisga egasiz? Mutaxassisligingiz nima? Muhandis quruvchiman. Mutaxassisligim bo'yicha. Lekin asosan shu sotchi bo'lib ishlayman. Nima quruvchi? Quruvchi. Bu masalan muhandislik kommunikatsiya qurilishi degan inshener-kommunikatsionniy строительство bor. Inshener-kommunikatsionniy строительство bor. Shuni mutaxassissiz. Aytingchi, o'sha sohalar, innovatsiyalar, qanaqa innovatsiyalarni qo'llash mumkin deb o'ylaysiz? Именно o'zingiz sohangiz. Kommunikatsiya bo'yicha innovatsion, mana hozir o'zi qilinayotganku, mana bu shotchiklarni o'zgartirishyapti, onlayn qilishdi, svet, gaz bo'yicha. Vodoprovod ana shotchiklarni o'zgartirishyapti. Mana shu qilinib asosda shu innovatsion loyihalar bo'lib qilinibdi-ku kommunikatsiya bo'yicha. Shundan kelib chiqib aytingchi, bu o'zi вообще innovatsiya nima? Va boshqa. Marhamat. Innovatsiya bu shu bozor talabiga, bozorni talabini hisobga olib olgan holda shu yangiliklar yaratish. Ya nima deyman? Shu avvalgi kelib chiqqan avvalgi mahsulotlarni samarador mahsulotlar va xizmatlarni sifatli va samaradorli yangilangan holda yangiliklar yaratishdan deb tushunaman. Mana ratsionalizator istoyam bor. U ham xuddi ratsionalizatorlikdan xuddi shunaqa bozor talablariga mos. Biz uni ratsionalizatsiya deymiz. Innovatsiya demaymiz. Yoki innovator deymiz. Buni innovatsiya deymiz. Ratsionalizator u bunaqada u. U bir nima deydi? Kashfiyotga o'xshagan narsa. Biz kashfiyotni ham bu voqe innovatsiya deymiz.
Ha shunday, shunday. Ha. Bu yo, men aytayotgan innovatsiya o'zi boshqa narsa, innovatsiya bu tushunchimcha yangi bir yangilangan formada bir mahsulotni yo'masa o'sha ko'rsatilgan xizmatni, ko'rsatilgan xizmatlarni yangilangan formada i odamlarga qulaylik, o'sha jamiyatni o'sishiga, rivojlantirishiga ko'maklashadigan bir tushunchani bilaman. Aytingchi, Jizzax viloyati bu katta viloyat, respublikamizda iqtisodiy o'sishlari bo'yicha 3-chi, 4-chi o'rinda turadigan yirik viloyat. Bunda sanoat hozir kuchli rivojlanyapti. Mashina sanoati kuchli rivojlanyapti. Qishloq xo'jalik. Bularda innovatsiyalarni qo'llashni siz qanday ko'rasiz? Siz sohaga hozir kirib kelyapsiz. Jizzax viloyati iqtisodiyotigami? Hamma yo'nalishni aytib chiqdi. Chiqaradigan bir loyihalar qilish kerak. Bilaman. Tijoratlashtirish bilan startap bilan farqi bor. Nima deysiz? Startap nima degani o'zi, aka, startap. Startap nima? Tushunmadim. Startap nima degani startap? Startap bu biznesda yangi bir boshlanishdan, boshlanish nuqtasi. Ha, bo'ldi, bo'ldi, tushunarli. Так, texnologiyalar transferi bo'yicha nima ayta olasiz? Texnologiyalar transferi eski o'sha bir sohada eski texnologiyalarni moliyalashtirish asosida jarayonida yangilangan holda uchirib olib o'tish deb shunday deb bilaman. Modernizatsiya nima bunda? Modernizatsiya ham buni bir sinonimda. Bo'ldi, rahmat. Rahmat. Bo'ldi, keyingi nomzodni chaqirtiring. Bu ishlayaptimi? Ishlayapti bu yetakchi mutaxassis. Boshqa nafada bu? Ha, bu strategiya nima bo'yicha? U anaqa edi. Hozirgi gapirganmi? Yo'q, hozir Samad kelsa kerak. Xudo Samad bor. Bu anaqa ekan. Abdulqosimov. Mahmud. Mahmudmi bu? Shunday, Mahmudxon. Assalomu alaykum. Chet ellarni bilmas ekan. To'g'rimi Mahmud? Yo'q, yo'q, bilmayman, to'g'ri. Rus tilini ham bilmaysizmi? Ikkovini ham qisman bilaman. Hop, innovatsiya nima degani? Innovatsiya lotin tilidan olingan bo'lib, novatio so'zidan olingan, yangilanish, o'zgaruvchan ma'nolarini bildiradi. Siz nima tushunasiz innovatsiya? Innovatsiya ixtironi yaratilgan hozirgi texnologiyalarni nima deydi? To'g'ri ketyapsiz, oxirgacha jumlani tugatib qo'ying. Ha. Iqtisodiyotga yangilik kiritish, texnologiyaga yangilik kiritish. Hop, tijoratlashtirishga kelayotgan ekansiz. Tijoratlashtirishdan sal tanishdingizmi yo'qmi? Yo'q, yengilikmi sizga bu? Yo'q, tanishdim, tijoratlashtirishdim. Nima ekan? Necha xil turi bor ekan tijoratlashtirish? 3 xil. Maladis. Xo'p, qaysi turlari? Mexanizmi. Tijoratlashtirish ilmiy izlanish, izlanma natijasida olinadigan foyda tijoratlashtirishdan.
Bo'ldi, tushunamiz. Startup nima degani? Startup amalga oshish sharoitida amalga oshish yuqori bo'lganda ham yangi mahsulot, tovar yoki xizmat ishlab chiqarishda. Hop, iqtisodiyot bilan sanoat boshqarmasi ishlagan ekan sizda viloyatida. Qani endi iqtisodiyotimizni, sanoatimizni rivojlantirish uchun nima qilish kerak? Ikki og'iz gapdi. Sanoatni rivojlantirishda qisqa, lo'nda, konkret. Sanoatni rivojlantirish uchun sanoat ishlab chiqarishga qiziqishi bor tadbirkorlar bilan ishlash, ularni qiziqishini qanaqa faoliyatda amalga oshirishni o'rganib chiqib. Okay, menga strategik ishki global muammoda viloyat kesimida yeting, iltimos. Masalan, Jizzax viloyatida meva sabzavot sanoatini rivojlantirish mumkin, chunki meva sabzavot yetishtirish ko'p, buni qayta ishlash mumkin. Hozirgi kunda avtomobil sanoati rivojlanyapti. Uni avtomobil klasterini tashkil qilsa bo'ladi. O'sha ehtiyot qismlar ishlab chiqaradigan har xil turdagi. Bo'lish materiallari misol. Nima? Bahrujon. Eshitamiz. Tijoratlashtirish bo'yicha Jizzax viloyatining yagona rahbari bo'lasiz. Bitta va yagona. Tijoratlashtirish masalasi bo'yicha. Aytingchi, hozir siz shu ishga tayinlansangiz, shu lavozimga tayinlansangiz, Jizzaxda tijoratlashtirishda olimlar, mutaxassislar bilan ishni qanday tashkil qilgan bo'ladi? Banklar bilan, investorlar bilan, har xil ilmiy izlanish olib boradigan institutlar bilan. Xo'p, mana qarang, 2017-2019 ishlagan ekansiz, savol beraman. Qancha investor investitsiya jalb qilganmisiz, yo'qmi? O'zingiz ishlab. Men iqtisodiyot bo'limida ishlaganman. Bizda investitsiya jalb qilish emas, ularni monitoring qilish, tahlil qilish bilan shug'ullanamiz. Buni investitsiya va tashqi savdo bo'limi shug'ullanadi bu bo'yicha investitsiya jalb. Hozir siz 19-yilgacha ishlagansiz. 20-21 22 nima qoldi? Bugun qoldi nima qilyapsiz? Hozir ham shu iqtisodiyot bo'limida bosh mutaxassis bo'lib ishlayman. Yo'q, raqam noto'g'ri. Chunki raqam noto'g'ri ketgan. 2016-2022 iqtisodiyot bo'limida ishlaganman bosh mutaxassis bo'lib. Hozirgi kunda ham ishlayman. Hozir ham ishlaysizmi? Ishlayman, ha. Siz masalan iqtisodiyotda mana bunaqa narsa bor. Ijtimoiy iqtisodiyotda ijtimoiy iqtisodiy rivojlanish dasturlari bor. Ma'lumotda o'rta muddatga, 3 yillik qisqa muddatlarga faqat dasturlar qilinadi. Hozir sizga endi innovatsiyalarni qo'llash bilan ijtimoiy iqtisodiy dasturlarni o'zgartirish kerak bo'ladi. Aytingchi, iqtisodchi sifatida shu dasturlarda innovatsiyalarni o'rni qanaqa bo'ladi? Innovatsiya unga sarflanadigan xarajatni kam sarflash natijasida ko'proq natijaga erishish bo'ladi endi. Siz masalan biror tadbirlarni ijtimoiy, mana bu makroekonomik pokazatellarni bilasiz, to'g'ri? Makroekonomik shu 8-9 ko'rsatkichimiz bor. Masalan, uslugi deylik, xizmat ko'rsatish sohasini 2022 yilda Jizzax viloyatida 14%ga oshiramiz deb dastur qilgansiz. Aytingchi, agar shu sohada siz mana tijorat sohasi bo'yicha Jizzax viloyatida yagona va bitta mutaxassis sifatida shu xizmat ko'rsatish sohasini innovatsion rivojlantirishga nimani taklif qilgan bo'lardingiz? Birinchi navbatda xizmatni onlayn o'tkazish kerak, yetkazib berish sohalarini. Boshqa qanday olamiz onlayn? Onlayn shu sohada ishlovchi tadbirkorlarni xalqaro tajribadan kelib chiqib, mana Alibaba, Amazon degan tashkilotlarga o'xshagan kichik bizda kompaniyalar tashkil qilsa bo'ladi.
Mahsulotni onlayn zakaz beriladi va onlayn logistika orqali yetkazib beriladi. Xizmat ko'rsatishda narxini ancha tushiradi shu narsa. Sifatini yaxshilaydi. Onlayn bo'ldi. Qanday yo'q? Man savol yo'q. Normativ pul hujjatlarida qatnashganmisiz, ishlab chiqdi yo'q. Normativ hujjatlarida ishlab chiqishda qatnashganmisiz, yo'qmi? Loyiha ishlab chiqishdami? Normativ hujjatlarni loyihalarni ishlab chiqishda qatnashganmisiz deyman. Men tuman hokimining qaror farmoyishlarini ishlab chiqqanmiz o'zimiz. Ishlab chiqib kiritamiz-da. Mana qarang. Jizzax viloyatining drayverlari bor mana iqtisodiyotda ishlaganiga. Nima drayverlari bor Jizzax viloyatida? Nechta drayver bor? Qaysi yo'nalishda qaysi drayverni rivojlantirishimiz kerak? Innovatsiya sohasida qo'sh. Avtomobil sozlik, qurilish va qishloq xo'jaligi mahsulotlarini qayta ishlash va xizmat ko'rsatish. Bu drayver hamma yerda drayver bo'lsa bo'ladi O'zbekistonda. Aniq izuminkasi nima Jizzax viloyatida drayver? Hamma yerda qishloqda avtomobilimiz bor. Misol uchun menga aniq boshqa viloyatlarga qaraganda kuchliroqmiz so'rayapman sizdan. Viloyatni kuchli. Avtomobil sozlik va qurilish. Qurilish materiallari qurilish uyla qurilishimi yo'q qurilish materiallari va qurilish nimasi qurilish? Qurilish materiallar sanoatida endi bizlar. Tushunmadim. Qurilish materiallar ishlab chiqarish. Masalan, sement. Qanday ishlab chiqariladi hozir Jizzaxda? Nechta qurilish ishlab chiqarish korxonasi bor? Sarvashid tumanida 600 ga yaqin ishlab chiqarishimiz bordi. Faoliyat ko'rsatayotgan. Yo'q, Jizzax viloyatida nechta ishlab chiqarish qurilish materiallari drayver bor? Nechta ishlab chiqarish korxonasi bor drayver shu yo'nalish bo'yicha? Jizzax viloyatida aniq nechta ishlab chiqarish korxonasi borligini bilmayman. Qaysi viloyat, qaysi tumanda aytdingiz? Sharof Rashidov tumani. Sharof Rashidov bo'lsa 600 ta kompaniya bormi? Anaqa. Faoliyatdagisi 600 ta, to'g'ri. Yo'q, xo'p, 600 ta strukturachil chiqaradi. Nima deysiz? 600 ta qurilish materiallari chiqaradi hammasi. Ha, qurilish materiallari ishlab chiqarish. 600 ta. 3000 dan ziyod o'z faoliyatda korxonalarimiz. Asosan qarang, yana qaytadan savol beraman. 600 ta qurilish materiallari ishlab chiqaradi, qaytadan savol beraman. Ha, qurilish sohasida, aynan. Xo'p, shuni spiskasini bera olasizmi? Korxonaning nomi. Yoza oling. Mahmudjon, yoza oling, yoza oling, davay. Qog'ozni chiqa oling. Aha, yozyapman, yozyapman. Davay. Yozing. Birinchidan, korxona nomi. Xo'p, korxona nomi, shu faoliyatini, nima ishlab chiqaradi? Menga bitta tablitsami bir prezentatsiya qilib bera olasizmi? Birinchidan prezentatsiya qilib berasiz. 2 kun muddat yetadimi sizga? Yo'q, yo'q. Yetadi, yetadi, bemalol. Bo'ldi, qarang, spiskasini berasiz. Qani nima ishlab chiqarayotgan? Tamam. Menga ham kelmas, g'ish. G'ish emas, g'ish qanaqadir turi yoki profnastil qanaqadir. Tushuntira oldimmi sizga? Shu men bilay. Har xil yoki guruhlarga bo'lib berasizmi? Bir bitta prezentatsiya, kстати, anaqa PowerPoint'da ishlashni bilasizmi? PowerPoint'da bilaman, ha. Bo'ldi, bitta prezentatsiya ham qilib bering, 2 kun muddat. Inninga ertalab sizdan ko'raman, maylimi? Tushundim, yaxshi. Rahmat. Bo'ldi, aloqaga chiqasiz Bobur aka orqali boshqaro boshlig'i menga spiskasini berasiz, onlayn orqali Zoom'da siz bilan ko'rib chiqamiz, maylimi? Tushundim, yaxshi. Bo'ldi, rahmat. Sog' bo'ling. 13 ta o'zi. Bizni nima qildi? Innovatsiya qildi. Unga ham hammasi dijis. Dijis. Mana bu yerga ketganim yo'q. Bu hozir adashib ketdi. O'shani qarang. Ma'qulchoq adashib ketgan bo'lsa, adashib ketgan ekan yolg'on dijis uchi ishlab chiqarayotgan qurilish materiallari korxonalarida menga spiskasini bersin, prezentatsiyasini qilib bersin. Kechirdik. Rahmat. Keyingi yana bitta Xudo. Ha, Samad kim?
Samad mı? Ha. Я сказала, что буду заходить. Доворома, а ахтамаки кирсенле деп айтам. Ну вот себе бы заганнат лор лор. Рахмат, рахмат. Салам алейкум, Саманжон. Салам алейкум, яхшимисизлар? Рахмат. Инновация нима деган, Саманжон? Инновация янгилик дегани. Хоп, рахмат. Болды, болды. Хоп. Ояны пул кылыш дегани. Ilmni pul qilish degani, yangi muhitga yangi tovar olib kirish degani. Tak, xo'p. Tak, yana tijoratlashtirishga mana kelayotgan ekansiz. Tijoratlashtirish necha xil turi bor, bilasizmi, o'qidingizmi? Tijoratlashtirishni bir o'qiganimda 3 xil turi borligini bilgandim. Xo'p, qanaqa? Tak. Iltimos. Bo'ladimi yaqinmi? Ha, bo'ladi. Buni yaptingizmi? Ovozim yaxshi boryaptimi? Ha, endi yaxshi bo'lyapti. Mana liftda ishlab qoldimda, shuning uchun sal mana bo'lyapti. Ishlamay qolar ekan, boshqarmay kelayotgan lift. Xo'p aka, e'tiboring necha xil tur, 3 xil tur bor ekan, qanaqa turlari? To'g'ridan to'g'ri tijoratlashtiramiz. Tushgan daromaddan tijoratlashtiramiz, ya'ni nima bu? Moliyaviy rejada tijoratlashtirish. Xo'p. Chet tillarini bilasizmi? Tushunmadim. Chet tillarini bilasizmi? Lug'at yordamida bilaman, ingliz tilini, rus tilida gaplasha olaman sal. Savolni vaziyatni tushunishingiz kerak. Ну, чуть-чуть. Понял. Xo'p. Mana tijorat qatta ishlagan joyingiz meni juda xilal yoshlar bilan mana iqtisodiy. Mana qarang. Iqtisodiy taqdirda ma'naviy ishlar, ma'naviy ishlayotgan o'sha. Ijtimoiy gumanitar. Mana qarang, siz topshirayotgan ekansiz tijoratlashtirishga. Nimadan boshlamoqchisiz? Qani? Ovozingiz uzilib kelyapti-da. Tijoratlashtirish bo'yicha topshiribsiz. Nimadan boshlamoqchisiz? Ish faoliyati. Ha, ish faoliyatini agar sizlar munosib topsalaring, bu sohani o'sha qonun, qonun osti hujjatlarini yaxshilab o'rganib chiqib, nima ish bilan shug'ullanishini, ya'ni lavozim yo'riqnomalarini yaxshilab o'rganib chiqib, lavozim yo'riqnomada belgilangan ishlarni birinchi navbatda bajaramiz. Undan keyin shu viloyatdagi nima deydi, loyihalarni tijoratlashtirishda o'zimizning hissamizni qo'shib boramiz-da. Bo'ldi, tushunarli. Rahmat. Jizzax viloyatining drayveri nima? Jizzax viloyatining drayveri? Ha. Qaysi sohada drayver? Ayting. Iqtisodiyot. Iqtisodiyotda qishloq xo'jaligi. Xo'p, qishloq xo'jaligi nimasi? Qishloq xo'jaligi juda keng. Ekishmi, yetish. Paxtachilik, g'allachilik, sanoat ishlab chiqarish. Yengil sanoat tizimi. Samajon. Nabiy, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Hozir men siz shunaqa zo'r universitetda yoshlar bilan ishlash bo'limini boshqarasiz. Bu juda ham siyosiy, ham ijtimoiy, ham iqtisodiy kerak bo'lsa, siyosiy shunaqa katta salohiyat uchun. Nima uchun bu ishni qo'yib, bu ishga o'tmoqchisiz? Chunki tijoratlashtirish bu sizning sohangiz emas bu. Tijoratlashtirish mutaxassisligim nuqtai nazaridan bakalavrdagi to'g'ri kelmaydi. Kollejdagi o'qiganim buxgalteriya hisobi, iqtisod. Umuman o'zim iqtisodiy jihatdan tadbirkorliklarim bor. Iqtisodsiz hozirgi kunda oylik ishlab bo'lmaydi. Shuning uchun iqtisodiy sohani ham bir ko'rak degan maqsadda topshiryapman hujjat. Bu siz Samajon bunaqa
agar nima bilan bo'lsa, o'zingizning prinsiplar shunaqa mezon bilan qo'ysangiz, işte bu iş shunaqa yaxshi rol bermaydi. Jizzax viloyati bu oddiy joy emas, bu juda ham murakkab joy. Vallorolini o'zi nima istoy? Sharof Rashidov rayoni u o'zi markazga borib qoldi. Shu shunga o'xshagan juda ko'p tomonlar bor. Jizzax viloyatiga turklar bir qancha xorijliklar borib investitsiya qilaman deb. Ertaga sizdan so'raydi. Hurmatli Samat aka, biz mana shu yerga kelib, grant olib, ilmiy ishlarimizni ishlamoqchimiz, joriy qilmoqchimiz. Qaysi sohani taklif qilasiz deb so'raydi. Siz aytasiz, qishloq xo'jaligi, g'allachilik, sabzavotchilik deb boshlaysiz. Bu bunday bo'lmaydi. Siz ilmiy g'oyangiz bilan o'zingizni yoshlarni rahbarligi bilan bu bo'yicha katta ishlar qilayotgan bo'lishingiz mumkin. Lekin mana bu kollej birliga o'qiganman, o'sha yerda iqtisodchiman deb bunaqa mezon qo'yish kerak emas odamlarga. Bu bugungi kunda ham bu vazirlik, vazirlik bu maktab emas, bu kollej emas, o'qitadigan. Tayyor kadr kerak. Bo'lma savolim yo'q. Bo'ldi, rahmat Samadjon. Rahmat. Suhbat javobini beramiz. Bo'ldi mi? Bobur aka, Bobur aka chaqirtiramiz, to'g'rimi? Nega yo'q, bo'ldi. Bo'ldi, o'zingizni gapirishingiz kerak. Dars do'stim. Bu yerda gapman da. Kamol aka. Zan Kamol. Katta rahmat Kamol aka. Tez bo'lmaymi? Bobur aka, o'zingizmisiz xonada? Abetdan ketishlarman, xo'p. Yo'q, ham yo'q. Bitta o'z qoling. Hamma chiqsin. Xo'sh. Zap shu chiqib qo'ying.